assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh olloh subhana va taolo ushbu saidul ayom kunini barchamizga barakatli qilgan bo'lsin kim o'zini uyini din asoslarini ustiga qura olgan bo'lsa bu odamni uyida halovat bo'ladi xotirjamlik bo'ladi sakinat bo'ladi kim o'zini oilasini uyini din asos bismillahi rohmani rohiym saodatning sabablari Üçüncü sabah. insan üçte kündü boladı. Keçe gün, bugünün gün, ertengi gün. Demek ötmüş hakkı da yapılaştık. Ötken gününü esten çıkar, kolasasını al, onu unut. İkincisi, seni günün bugünkü gün. Ertengi gün anmaz, keçe gün anmaz, aynı bugün gün seni günün. Sen bugün borsan, bugün yaşar. agar tong ottirgan bo'lsang kechki vaqtni kutma bugungi kuning bilan yasha yaxshi yomoni bilan o'tib ketgan kechagi kun bilan emas hali kirmagan ertangi kun bilan emas ayni bugungi kuning bilan yashagin chunki kechagi kun o'tdi ketdi endi u yo'q ertangi kun hali kelmadi u ham yo'q demak sen bugun borsan bugungi kun seni kuning hisoblanadi ustingda bugünkü künnin kuyaş parlap durupdi. Üstünde bugünkü künnin yarığı durupdi. Sen bugün yaşayarsan. Senin ömrün şu günkü ömür. Bugün barsan, ertege Allah bilada. Bar mısan, yok musun? Bunu bulamıyorsan. Çünkü bugün tuğulup, bugün yaşayıp, bugün öyle adıgan insan dek amal kıp gerek. Çünkü ertege bu miydi? Buradalar. Ertege de genge var ertadan xudo xohlasa turnik tortinaman ertadan yuguraman ertadan masjidga qatnayman ertadan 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 yo dushanbadan birodar bir hikmatli so'z bor ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang ertaga deb nomlanadigan yo'lni tanlasang bu yo'l seni hech qayer degan mamlakatga olib borib qo'yadi o'zi to'qson prosent o'sha hammamiz to'g'rimi ertadan qur'onni boshlayman ertadan zikrni boshlayman ertadan zalga chiqib yugurishni boshlayman qachondan eng qiyin ish birodarlar eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish birovni bir ishga buyurish uni nazorat qilish qil deyish oson ammo o'zi e, sizni ham kimdir boshqarsa oson itoat qilasiz ammo o'zinizni o'zingiz boshqarishga nima qilmaysiz toqatingiz yetmaydi qachondan ertadan mana qoribollarimiz qur'onga o'tib beryapti bugungi qoraakamiz o'tgan yilgi qoraakani mehnatidan foyda olyapti tushunarlimi demak jismonan sog'lom bir odam o'tiribdi figuralari tekis hammaoyg'i o'rnida bugun shu figura bilan o'tiribdi chunki kechagi shu yigit mehnat qilib qo'ygandi bugungi mehnatga kechagi rahmatulloh ishlab qo'yguvdi bugungi rahmatulloh uni mazasini totadi bugungi rahmatulloh kechagi rahmatullohni mehnatini huzurini totyapti tushunyapsizlarmi o'tgan yilgi masjidimizning jamoati mehnat qilgan ekan bu yilgi masjidimiznig jamoati mana masjidda o'tiribdi keyingi yildan boshlaymiz deganimizda nima bo'lardi domla bo'lmasada ramazon kelmasdan boshladik tushuninglar birodarlar ertaga degan yo'lni tanlasangiz bu da, Şuniler, bradalar, yo'l sizni hech qayer daga davlatga olib borib qo'yadi birodar tushuning sizni tashqaridan kelib birov tuzatib qo'ymaydi sizni birov tashqaridan kelib tuzatib qo'ymaydi eng qiyin ish o'zingizni ustingizda olib boradigan ish o'zi qoida borki har qanday toatning avvaligina mashaqqat har qanday ibodatning faqatgina avvali mashaqqat keyin oddiy bo'lib qoladi mana bugun ro'za tutdik kimdir abedgacha qiylandi kimdir asrda qiylandi uch kun to'rt kun besh kun bo'ladi qiyinchilik keyin nima bo'ladi oddiy bo'lib qoladi xullas ukalar yoshligida mehnat qilib qo'yinglar o'rta yoshga yetganda huzur halovat qariganda yetganda rohatga chiqishligi uchun agar ukalar hozir rohat degan narsadan de foydalanib qo'ysalar mehnat mashaqqat qariganinlarga qoladi o'shaning uchun eskilarni duosi bor omi sodda odamlarni yoshligimdan bergin mehnatni qariganimda bergin bugun hozirdan boshlab bo'ladimi shuna qilsa shuning uchun shu kunda tug'ilib shu kunni o'zida vafot etadigan odamdek amal qilishlik kerak agar shunday qila olsang birodar hayoting o'tmishning xavotiru g'am qayg'ularida o'rlashib qolmaydi agar shunday qila olsang kelajakning qo'rquv xavotirlaridan omonda bo'lasan shuning uchun bugungi kun bilan ovora bo'l hamma g'aming e'tiboring o'y fikrlaring mana shu kun uchun bo'lsin chunki bugun borsang ertaga yo'qsan bugungi kuningda xushuli namozni tadabburli tilovatni qalb unda hozir bo'lgan zikrni borliq haqidagi tafakkurni ishlaringdagi tartib intizomni go'zal axloqni kuningga rozilikni tashqi ko'rinishingga e'tiborni va boshqalarga foydali inson bo'lishlikni qoyim qilib qo'y ertaga dema bugun qil bugun ha ayni bugun shu narsalar bilan ovora bo'l chunki ertangi kun senga kelmay qolishi mumkin ertaga qoldirma sen yashab turgan kuning bugungi kun uni soatlarga bo'lgin ana shu soatlarni yillarga aylantirgin daqiqalarni oylarga aylantirgin soniyalarni kunlarga aylantirgin shunda baraka topasan shunda kuning qanchalar uzunligini vaqting qancha ko'pligini qadriga yetasan bugungi kunni har bir lahzasida yaxshilik urug'larini ekib olgin go'zal amallarga intilgin gunohlarga mag'firat so'rab olgin shu kunda robbingni zikr qil ketishga tayyorgarlik qilib olgin shunda sen solih amallar bilan o'tayotgan kuningdan xursand bo'lasan quvonasan baxtli bo'lasan shunda sen uy joyingdan ayolingdan rozi bo'lasan farzandlaringdan rozi bo'lasan topayotgan daromadingdan rozi bo'lasan kasbikoringdan rozi bo'lasan rozi bo'lasan demak baxtli bo'lasan chunki birodarlar baxt bu rozilik demakdir robbimiz subhana va taolo aytyaptiki bas senga ato etgan narsamni olgin va shukur qiluvchilardan bo'lgin agar shunday bo'lsang bu birodar bugungi kuningni qo'rquvsiz xavotirsiz o'tkazasan gina kuduratsiz hasad va riyosiz o'tkazasan chunki ertangi kun kelmay qolishigi mumkin sen qalbingni to'g'risiga bir qator gap yozib qo'yishing kerak seni kuning faqatgina mana shu kuning ertangi kunmas kechagi kunmas emas ayni bugungi kuning mana shu gapni birodarlar ertalab turib ko'zimiz birinchi tushadigan joyga katta qilib qizil harflar bilan yozib qo'yishimiz kerak bugungi kun meni kunim bugungi kunim bilan yashayman birodar bugun issiq yumshoq mazali nonni yeding kecha qattiq po'pana non, non yegan eding endi bugungi issiq noningni kechagi po'pini non bemaza qilib qo'yishi mumkinmi mü? yoki ertaga keladigan qattiq non bugungi yeyayotgan noningni bemaza qilib qo'yishi mumkinmi yo'q agar bugun zilol tiniq va mazali suvni ichayotgan bo'lsang nima sababdan kechagi ichayotgan loyiha suvingga qayg'urishing kerak ha kecha kun zarar ko'rding ketdi bugun foyda qildingku agar birodarlar mana shu tasavvurni mana shu o'lchov tushunchani qalbimizda mahkam o'rnashtirib olsak siz bilan bizni shiorimiz mana shu bo'ladi bugungi kunim bilan yashayman bugun tinchman bugun sog'man bugun boshimda tomim bor bir kun bugun qornim to'q bugun oyoq qo'lim ishlayapti alhamdulillahi robbil alamin eng baxtli odam menman o'tib ketgan kechagi kun bilan emas hali kelmagan ertangi kun bilan emas shu kun bilan shunda bugungi kuningizni har bitta lahzasini g'animat deb bilasiz birodar shunda o'zingizni yuksaltirishga amallarni ko'paytirishlikka va ularni xolis bo'lishiga haris bo'lib qolasiz birodar shunda aytasanki faqatgina pokiza so'zlarni gapiraman lag'u behuda so'zlarni tark qilaman faxsh so'zlardan uzoq bo'laman so'kinish g'iybatlardan namimalardan uzoq bo'laman bugun hamma ishimni tartibga keltiraman palapartishlik yo'q eplamachilik yo'q ko'zboyamachilik yo'q kitoblarimni tartibga keltiraman ish stolimni tartibga keltiraman xonam ishxonam hammasi tartibli bo'ladi usti boshimga qarayman so'zlarimni harakatlarimni tartibga keltiraman olloh yaxshi ko'rgandek go'zal bo'laman bugun robbimga bo'lgan itoatda g'ayrat ko'rsataman namozimni eng komil suratda ado qilishga harakat qilaman nafl amallarni bajarishga quronimni go'zal tilovat qilishga kitob mutoala qilishga vaqtimdan unumli foyda harakat qilaman bugun bugun qalbimda yomonlik bug'za adovat kibri havo hasad va yomonlik gumonlarni tomirlarni sug'urib tashlayman bugun bugungi kunim bilan yashayman odamlarga yaxshilik ulashaman kasal ziyorat qilaman janozaga qatnashaman adashganga yo'l ko'rsataman mazlumni yonida turaman och qolganga ovqat beraman olimni hurmat qilaman yetimga shafqat qilaman bugun ey kechagi kun quyoshing botib yo'q bo'lib ketgandek sen ham yo'qsan sen bilan ovora bo'lib bugungi kunimni boy bermayman chunki sen bizni tark qilib ketding endi hech qachon qaytmaysan ey ertangi kun sen hali yo'qsan sen g'ayb olamidasan shuning uchun sen bilan ovora bo'lmayman ertangi kun hali hech narsa emas u yaratilgani yo'q u hali zikr qilinadigan narsa ham emas ey inson sen kechagi kunni odamiham emassan ertangi kunni ham yem odami emassan sen bugunning odamisan seni kuning bugungi kuning hayotingni birodar eng yaxshi va eng en go'zal suratda o'tkazishni xohlaydigan bo'lsang saodat qomusining eng go'zal iborasidan foydalan bu sen. ibora seni kuning bugungi kuning saodatning uchinchi sababi seni kuning bugungi kuning